mana bu chiziqli almashtirishni qaraylik t chiziqli almashtirishimiz bizda t x vektor barobar a matritsa qandaydir a matritsa ko'paytirlgan x vektor ko'rinishida aniqlangan bo'lsin oldingi darsimizda biz chiziqlir almashtirish qachon tezkorlanuvchi bo'lish shartini topdik ya'ni mana bu a matritsaga quyidagi shart bajarilganda ya'ni uning uchburchak simon shakli uchburchak simon shakl a matritsa birlik matritsaga teng bo'lganda ya'ni n n o'lchamdagi birlik matritsaga teng bo'lganda u holda bizda mana bu d chiziqli almashtirishimiz teskarilanuvchi bo'lishi kelib chiqar edi teskarilanuvchi teskarilanuvchi albatta bizda uchburchak simon shakli birlik matritsa bo'lgandan keyin mana bu birlik matritsamiz kvadrat matritsa demak bizda mana bu a ham kvadrat matritsa bo'lishi kerak edi ya'ni uning o'lchamlari teng satrlar soni va ustunlar soni bir biriga teng bo'lishi kerak bundan kelib chiqadiki bizda mana bu chiziqlar almashtirishimiz ham albatta bir xil o'lchamdagi fazolarni bir biriga yuboradi ya'ni bizda rn fazoni yana rn fazoga yuborish kerak albatta albatta teskarilanuvchi bo'lishi uchun funksiyaning teskarilanuvchi bo'lish shartini biz bilar edik ya'ni mana bu t funksiyaga shunday teskari funksiya mavjud bo'lar ediki t minus bir funksiya deb nomlaydigan bo'lsak t minus bir funksiyamiz albatta qiymatlar sohasini mana bu aniqlanish sohasiga ya'ni teskari ko'rinishda yuborar edi demak bizda t minus bir ham rnni rnga yuboradi xuddi mana shunday bir biriga bir xil bo'lib qoldi chunki aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasi bir xil demak teskari funksiyamiz ham mana shunday ko'rinishda aniqlanar ekan va buni biz almashtirish deyishimiz mumkin chunki bizda rn fazoni fazani r fazaga ixtiyoriy funksiyani almashtirish deb nomlagan edik demak bizda t minus bir ya'ni t ning teskarisi ham almashtirish bo'lar ekan keling mana shu yerga yozib qo'yaman demak bizda shunday t minus bir mavjud bo'ladiki t minus bir almashtirish almashtirish mavjud bo'lar ekan va bizda albatta teskari teskarilanuvchilik sharti ikkita quyidagi shartlarni qanoatlantirish kerak edi birinchi navbatda bizda t minus bir funksiya bilan mana bu o'zimizning t funksiyamizning kompozitsiyasi nimaga teng bo'lishi kerak edi aynan aniqlanish sohasidagi birlik funksiyaga ya'ni birlik almashtirish deyishimiz ham mumkin uni biz i harfi bilan belgilagan edik va albatta qaysi to'plamda bo'ladigan bo'lsa bizda rn to'plamda bo'lyapti demak indeksiga rn yozib qo'yishim kerak demak mana bu yerga rn yozib qo'yaman bu birinchi sharti bo'ladigan bo'lsa bizda ikkinchi shartimiz ya'ni mana bu t ning kompozitsiyasi aynan t minus bir bilan bu nimaga teng bo'lishi kerak albatta t minus bir yordamida rn ga o'tadigan bo'lsa t yordamida yana rn ga qaytib keladi ya'ni qiymatlar ya sohasidagi ya'ni mana bu rendagi birlik funksiyaga ya'ni buni ham i rn deb nomlashimiz mumkin i rn birlik funksiyani biz ta'rini bilar edik ya'ni har qanday nuqtani yana o'ziga qaytib keladi keling mana shu yerga chizib qo'yaman demak bizda de aniqlanish sohasi tning aniqlanish sohasi mana bu rn bo'ladigan bo'lsa qiymatlar sohasi ham albatta bizda rn bo'lyapti demak har bir mana bu yerdagi har bir nuqtaga t yordamida bizda mana bu yerda boshqa bir nuqta mos qo'yiladi aynan t yordamida va mana shu nuqtamiz endi bizda t minus bir funksiya yordamida yana qaytib mana shu shu nuqtaning o'ziga qaytib kelishi kerak ko'rib turganingizdek t yordamida bizda mana bu renga borayotgan bo'lsa mana bu nuqtaga xuddi shu nuqta t minus bir funksiya yordamida aynan mana shu nuqtaning o'ziga qaytib kelib tushyapti ya'ni xuddi ko'rib turibmizki aylanib yana o'ziga qaytib kelgan bilan bir xil ya'ni rndagi birlik funksiya ko'rinishida xuddi shunday mana bu kompozitsiyaga qaraydigan bo'lsak ham t minus bir yordamida mana bu nuqtamiz mana bu nuqtaga borib tushyapti va De, mana bu t yordamida yana qaytib o'ziga qaytib kelyapti bu ham xuddi shunday ko'rinishda ya'ni o'zidan chiqib yana o'ziga qaytib kelayotgandek xuddi mana shu funksiya yordamida birlik funksiyamiz har qanday nuqtani yana o'ziga o'z o'ziga o'tkazyapti xuddi birlik funksiyas singari endi savol tug'iladi t minus bir funksiyamiz bizda almashtirish bo'ladigan bo'lsa bu chiziqli almashtirish bo'ladimi yok yoki yo'qmi bizda yuqorida t chiziqli almashtirish edi uning teskarisi ya'ni teskari almashtirishimiz ham chiziqli bo'ladimi demak mana bu yerga yozib qo'yaman t minus birimiz chiziqli almashtirishmi chiziqli almashtirish bo'ladimi yok yoki yo'qmi chiziqli almashtirish bo'ladimi yoki yo'qmi chiziqli almashtirish bo'lishini dastlab eslab olaylik bizda t chiziqli almashtirish demak uning uchun quyidagi ikkita shart bajarilar edi birinchi shartimiz eslagan bo'lsangiz t uchun ikkita funksiyaning yig'indisini olsak ya'ni x y vektorlarning yig'indisini biz alohida qilib yozishimiz mumkin edi ya'ni t x vektor qo'shilgan t y vektor ko'rinishida va ikkinchi shartimiz esa t qavs ichida qandaydir skalyar son ko'paytirilgan x vektorimizda mana bu skalyar sonni oldinga olib chiqishimiz mumkin edi ya'ni s qavs ichida t x ko'rinishida mana shu ikkita shart bajarilganda biz t chiziqlar chiziqli deb atar edik albatta bizda chiziqli chunki matritsani vektorga ko'paytmasi ko'rinishda aniqlangan ixtiyoriy almashtirishimiz chiziqlir almashtirish bo'lishini isbotlaganmiz va aksincha har qanday chiziqli almashtirishimiz ham aynin mana shunday ko'rinishda aniqlanar edi t minus birning chiziqli almashtirish b chiziqli almashtirish bo'lishi uchun ham uning uchun ya'ni t minus bir funksiyamiz uchun ham mana shu ikkita shart bajarilishi kerak keling buni isbotlash uchun quyidagi mana bu ifodalarni qaraymiz ya'ni t chiziqli almashtirishni kompozitsiyasi t minus birga va mana bu almashtirishimizni yangi almashtirish ya'ni kompozitsiyadan hosil bo'lgan almashtirishni men ta'sir ettiraman ikkita vektorning yig'indisiga keling ularni a vektor va b vektorlar de volamos. bu nimaga teng mana bu yerda ahamiyat qarating bizda t bilan t minus birning kompozitsiyasi rendagi birlik almashtirishga teng edi birlik almashtirishimiz esa bizda ixtiyoriy nuqtani yana o'ziga qayt qaytarish kerak ya'ni mana bu ifoda bizga nimaga teng bo'lyapti aynan a vektori va b vektorining yig'indisiga ya'ni bizda birlik almashtirishimiz har qanday nuqtani ya'ni har qanday mana bu yerga x qo'ygan taqdirimda ham yana x ni kni kga edi ygkni yga ixtiyoriy sonni ixtiyoriy songa ya'ni aniqlanish sohasida olingan ixtiyoriy nuqtani birlik almashtirishimiz yana o'ziga o'tkazadi demak bizda mana bu kompozitsiyamiz birlik almashtirish bo'layotganligi uchun ham aynan a +B plus b vektorini yana a plyus vektorga o'tkazadi endi mana bu yerda e'tibor qiling mana bu a vektorni men quyidagicha yozib olaman ya'ni t kompozitsiya t minus bir a uchida a vektor ko'rinishida nima uchun bunday qilishim mumkin chunki bizda mana bu kompozitsiya yana birlik almashtirish bo'lyapti birlik almashtirishimiz esa albatta a vektorni yana a vektorga o'tkazadi xuddi shunday ko'rinishda biz mana bu b vektorni ham yozib olishim mumkin demak qo'shilgan mana bu yerda t kompozitsiya t minus bir ta'sir etraman b vektorga bu albatta yana b vektorning o'ziga teng bo'ladi mana bu birlik almashtirish ekanligidan demak mana bu ifodani men quyidagicha yozib olishim mumkin mana bu chap tomonga ahamiyat qaratadigan bo'lsak bu bizda t kompozitsiya t minus bir va ikkita vektorning yig'indisi bo'lyapti kompozitsiyani esa biz quyidagicha yozishimiz mumkin edi ya'ni t t kompozitsiya degani o'zi birinchi mana bu t minus birga ta'sir etadi a vektor qo'shilgan b vektorimiz mana bu ifoda esa ya'ni mana bu chap qismi mana bunga teng bo'ladigan bo'lsa o'ng qismini biz mana bunday ikkita ko'rinishga ya'ni ikkita yig'indi ko'rinishda tasvirlab oldik birinchi yig'indini esa biz mana bu kompozitsiya mana bu nuqtadan qutilgan holda ya'ni t qavs ichida t minus bir a vektor ko'rinishda yozishi mumkin mana buni ham xuddi shunday t qavs ichida t minus bir b vektor ko'rinishda yozishim mumkin ko'rib turganingizdek shunchaki kompozitsiyani mana bunday ko'rinishda yozib oldim endi ahamiyat qarating bizda t chiziqli almashtirish bo'lganligi uchun ham ixtiyoriy x y vektorlar uchun mana bu birinchi shart bizda bajarilar edi ya'ni ikkita <imitation> vektorning yig'indisini biz alohida mana bunday ko'rinishda yozishimiz mumkin edi mana bu ifodaga e'tibor qaratadigan bo'lsak o'ng tomoniga ya'ni mana buning o'rnida xuddi x kelyapti mana bu x vektorimiz mana bu yerdagi o'ng qismidagi x vektorimiz mana bu ifodaning o'rnida esa y vektor kelyapti deb tushunishingiz mumkin ko'rib turgan mana bu t x bo'ladigan bo'lsa bu y bo'ladigan bo'lsa tx, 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 y. Učun, yani t qavs ichida x t qavs ichida y buni men qanday ko'rinishda yozishim mumkin t chiziqli almashtirish bo'lganligi uchun ham ixtiyoriy vektorlar uchun ya'ni mana bu xususan t minus bir a vektor uchun ham t minus bir b vektor uchun ham mana bu tenglik o'rinli demak mana buni men mana bu vektorni va mana bu vektorni bitta t tning ichkariga kiritib yozishim mumkin ya'ni t qavs ichida birinchi x vektorimiz ya'ni mana bu vektor t minus bir a vektor qo'shilgan ikkinchi vektor ya'ni y sifatida mana bu t minus bir b vektor kelyapti mana shunday ko'rinishda yozishim mumkin ko'rib turganingizdek t qavs ichida mana bu ifodamiz mana bu ifodaga teng bo'ldi keling shuni pastga ko'chib pastga yozib olaman demak bizda hosil bo'ldi chap qismida mana bu ifoda ya'ni t t minus bir a vektor qo'shilgan b vektor barobar bo'lyapti mana bu ifodaga ya'ni t qavs ichida t minus bir a vektor qo'shilgan bitta qavs ko'paytirib yubordim qo'shilgan t minus bir funksiyaning aynan b vektorga ta'siri tushirib olaman demak bizda mana bu ifoda paydo bo'ldi endi e'tibor qarating mana shu yerda men quyidagicha ish bajaraman ya'ni t minus bir funksiyani mana shu ifodalarga ta'sir ettirib yuboraman buning uchun albatta haqqim bor chunki bizda mana bu qandaydir vektorni hosil qiladi ya'ni t minus birni a va b vektorlarni yig'indisiga qandaydir vektor uni t ga ta'sir ettiradigan bo'lsam yana qandaydir vektor hosil bo'ladi bu vektorni albatta t minus bir funksiyaga ta'sir ettirib borishi mumkin ikkita teng elementlarni bitta funksiyalarga ifodasi ham bir biriga teng bo'ladi demak ahamiyat e qarating t minus bir t va ichida yana bitta t minus bir va ikkita vektorning yig'indisi teng bo'ldi t minus bir mana bu mana bu yerda esa katta qavs bo'lyapti ya'ni mana bu qavs va mana bu qavs mana shu yerda esa t minus bir va t ni men t minus bir kompozitsiya t deb yozib olishim mumkin aynan mana shu ifodani bu albatta assotsiativlik qoidasidan kelib chiqadi ya'ni chiziqlar almashtirishlarn assotsiativlik qoidasi bor edi ya'ni mana bu ikkalasi birga bo'ladigan bo'lsa lekin bu ikkalasini birinchi bajarib keyin bunga ta'sir ettirishimiz mumkin edi demak aynan mana shu funksiyaning nimaga ta'siri bo'lyapti mana bu funksiyaga demak bizda t minus bir a vektor qo'shilgan b vektor ko'rinishida bo'ldi yana bitta qavs yopishim kerak teng bo'lyapti mana bu ifodani biz qanday yozishimiz mumkin yana t minus bir kompozitsiya t funksiyaning mana bu ichidagi vektorga ya'ni mana bu yig'indi vektorga buni yozishim mumkin t minus bir a vektor qo'shilgan t minus bir b vektor ko'rinishida ko'rib turganingizdek bizda nima hosil bo'ldi mana bu chiziqli almashtirish bo'ladigan bo'lsa uning ichida qandaydir vektor teng bo'lyapti xuddi shu chiziqli almashtirish ko'paytirilgan ichida qandaydir vektor endi e'tibor qarating bizda yuqorida mana bu kompozitsiyamiz ya'ni t minus bir va tning kompozitsiyasi ham renda birlik almashtirishni berar edi birlik almashtirishning ta'rifi esa bizda ixtiyoriy nuqtani ya'ni ixtiyoriy ichidagi vektorni yana o'ziga o'tkazadi ya'ni bu ifoda bizga teng bo'ladi aynan mana buning o'ziga t minus bir a vektor qo'shilgan b vektorning o'ziga teng bo'ladi xuddi shunday mana bu ham birlik ya'ni ikkalasi bir xil birlik almashtirish bo'lganligi uchun mana bu ichiga teng bo'ladigan bo'lsa mana bu qismiga ya'ni mana bu qavsning ichidagi qismiga mana bu ifoda esa mana bu qavsning ichidagi qismiga teng demak bu mana bu o'ng qismi esa mana bu ifodaga teng bo'lar ekan buni yozib oladigan bo'lsam t minus bir a vektor qo'shilgan t minus bir b vektorga teng bo'lyapti ko'rib turganingizdek bizda t minus bir almashtirishimiz uchun ixtiyoriy ikkita vektorni yig'indisini alohida alohida qilib yozib olishimiz mumkin ekan bu albatta bizda chiziqli almashtirishning birinchi sharti hisoblanadi ya'ni t minus bir funksiya uchun chiziqli almashtirish bo'lish shartining birinchisini keltirib chiqardik endi keling xuddi shunday ikkinchi shartini ham keltirib chiqaramiz uning uchun men mana buni keltirib chiqarishim kerak ya'ni -minus barobar, t minus bir ixtiyoriy s skalyar son ko'paytirilgan a vektor barobar s skalyar son t minus bir qavsh ichida a vektor ekanligini ya'ni skalyar sonni ichida ko'payib turgan bo'lsa uni tashqariga chiqarish mumkin ekanligini ko'rsatishim kerak aynan mana shu t minus bir chiziqni mana bu t minus bir almashtirishimiz uchun buning uchun xuddi shunday ish bajaraman ya'ni kompozitsiya t minus birning aynan s ko'paytirlgan a vektorga ta'sirini ko'radigan bo'lsak bu nimaga teng bizda mana bu kompozitsiyamiz aynan birlik almashtirish bo'lganligi uchun ham aynan mana bu ichidagi ifodaga ya'ni s ko'paytirlgan a vektorga teng bo'ladi mana bu a vektorni esa men boshqacha ko'rinishda yozib olaman ya'ni a vektor barobar aynan t kompozitsiya t minus bir havs ichida a vektor ko'rinishida mana bu birlik almashtirish bo'lgan uchun ham aynan a vektorni a vektorga o'tkazadi demak men mana bu a vektorning o'rniga aynan mana bu ifodani yozib olaman ya'ni s ko'paytirilgan t kompozitsiya t minus bir almashtirishning aynan a vektorga ta'siri endi e'tibor qiling mana buni boshqacha ko'rinishda yozib olamiz ya'ni bizda kompozitsiya degani aslida t t minus bir qavs ichida mana bu vektorimiz ya'ni s a vektorga teng bo'ladigan bo'lsa mana bu ifoda esa s ko'paytirilgan t qavs ichida t minus bir a vektorga teng endi e'tibor qiling bizda mana bu yerda t almashtirishimiz ichida esa qandaydir vektor hosil bo'lyapti mana bu vektor bo'ladigan bo'lsa mana bol bu tomonda esa yana xuddi shu t chiziqli almashtirishimiz ko'paytirilgan qavs ichida mana bu vektor bo'lyapti endi e'tibor qiling bizda t chiziqli almashtirish bo'lganligi bol uchun ham chiziqni almashtirishning ikkinchi sharti bizda ixtiyoriy x vektor uchun c x vektor barobar bo'lar edi s t x ga xuddi shunday mana bu x vektorning o'rnida mana bu kelyapti deb tushunishingiz mumkin ya'ni mana bu x vektor bo'ladigan bo'lsa t qavs ichida x vektorimiz nimaga teng bo'lar ekan aynan mana bu qismiga ya'ni s ko'paytirlgan t ximiz mana bu s skalyar soni ko'paytirilgan t qavs ichida x vektorimiz ya'ni mana bu s konstanta sonni ichkariga olib kirishi mumkin ya'ni t qavs ichida mana bunga ko'ra albatta s ko'paytirlgan aynan mana shu x vektor x vektorning o'rnida esa mana bu t minus bir qavsh ichida x vektor kelyapti ko'rib turganingizdek bizda t qavsh ichida mana bu vektorimiz teng bo'lar ekan t aynan mana shunga xuddi shunday yuqoridagidey ish bajaramiz ya'ni ikkita tomondan men t minus bir almashtirishga ta'sir ettirib boraman. mana shuni demak t minus birga ta'sir ettiradigan bo'lsam mana bu bizda yana kompozitsiyani beradi ya'ni t minus bir mana bu ifodamiz bizda mana bu t minus bir kompozitsiya t ning ichidagi vektorga ya'ni mana bu vektorga t minus bir s si a vektorga teng bo'ladigan bo'lsa si. mana bu ifodamiz esa mana bu t minus bir t ning mana bu ikkalasi birgalikda kompozitsiyasini beradi t minus bir kompozitsiya t buning esa mana bu ichkaridagi vektorga ya'ni s si ko'paytirilgan mana bu vektor s si t minus bir x vektorga teng bo'lyapti endi e'tibor <laughs> qiling mana bu bizda birlik edi ya'ni mana buning o'rniga men i rn yozadigan bo'lsam birlik almashtirishni mana buning o'rniga ham i rn yozadigan bo'lsam birlik almashtirishimiz bizda ixtiyoriy vektorni yana o'sha vektorning o'ziga o'tkazar edi demak mana bu ifoda birgalikda mana bu vektorning o'ziga teng bo'ladi t minus bir s ko'paytirilgan a vektor <laughs> barobar mana bu vektorning o'ziga ya'ni s ko'paytirilgan t minus bir ik vektor mana bu x vektor <laughs> deb yozb <laughs> qo'yibman mana bu yerda a vektor bo'lishi kerak edi buning uchun uzr so'rayman mana bu yerda ko'rib turganingizdek mana bu a vektor uchun yozishim kerak edi lekin mana bu yerda men x vektor yozib ketibman to'g'irlab qo'yaman albatta mana bu a vektor bo'ladigan bo'lsa mana bu yerda ham albatta a vektor bo'ladi albatta hayron qolish kerak mana bu yerda a vektor kelayotgan narsa bu yerda qanday x ga o'tib qoldi mana bu yerda ham demak bizda de a bo'ladi keling shuni qaytadan yozaman mana buni o'chirib yubordim bu a vektor bo'ladigan bo'lsa mana bu ham a vektor mana bunday ko'rinishga keldi ko'rib turganingizdek ixtiyoriy s skallyar son olgan edik yuqorida va uni a vektorga ko'paytmasini aynan t minus birga ta'siri mana bu s skallyar sonni qavsni tashqariga chiqarishimiz mumkin ekan ixtiyoriy a vektor uchun va ixtiyoriy s skalyar son uchun mana shu texnikani keltirib chiqardik ko'rib turganingizdek keling chiroyliroq ko'rinishda pastga yozib olaman demak t minus bir chiziqli almashtirishni skalyar son ko'paytirilgan a vektorga ta'siri s skalyar son ko'paytirilgan t minus bir aynan a vektoriga teng bo'lar ekan bu bizda chiziqli almashtirishning aynan ikkinchi sharti edi yuqorida esa biz birinchi shartini keltirib chiqardik aynan mana bu ko'rinishda demak bizda t minus bir almashtirishimiz haqiqatdan ham chiziqli almashtirish bo'lar ekan keling pastga xulosa qilib qo'yaman demak bizda t yuqorida t chiziqli almashtirishimiz berilgan edi t chiziqli almashtirish va uning agar teskarisi mavjud bo'ladigan bo'lsa ya'ni t teskarilanuvchi bo'ladigan bo'lsa teskarilanuvchi u holda bizda nima bo'lar ekan buning teskari almashtirishi ham ya'ni teskari funksiyasi ham chiziqli almashtirish bo'lar ekan chiziqli almashtirish endi albatta xulosa qilamiz t minus bir chiziqli almashtirish bo'ladigan bo'lsa chiziqli almashtirishning asosiy xulosasi ya'ni asosiy chiroyli tomonlaridan bittasi bizda shunday ediki chiziqli almashtirishga qandaydir matritsa mos kelar edi demak bizda mana bu t minus bir almashtirishimiz uchun ham qandaydir matritsa mos keladi ya'ni x vektorni qandaydir matritsa ko'paytirilgan yani, x vektor ko'rinishida aniqlaymiz bu matritsani biz aynan mana buning matritsasi ya'ni a matritsaga mos bo'lishi shunng uchun ham a minus bir ko'rinishida belgilaymiz ya'ni shunday matritsaki mana shu matritsaning mana bunday a minus bir ko'rinishida deb va bu matritsani biz aynan a matritsaning teskarisi deb nomlaymiz mana buni a matritsaning teskarisi teskarisi ko'rib t ga a matritsa mos keladigan bo'lsa uning teskari almashtirishga mos keladigan matritsani biz aynan a matritsaning teskarisi deb nomladik endi bu teskari matritsaga quyidagi shartlarni topishimiz mumkin ya'ni t kompozitsiya t minus bir bizda nimaga teng edi aynan buni qandaydir x vektorga ta'sirini ko'radigan bo'lsak mana bu bizda birlik almashtirish edi ya'ni i rn bo'ladigan bo'lsa i rn bo'ladigan bo'lsa buning x vektoriga ta'siri bo'ladi albatta mana bu bunga teng mana bu ifodamiz bizga nimaga teng mana bu birlik almashtirishga albatta birlik matritsa mos keladi ya'ni i n x ga teng mana buni boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak t minus birga ya'ni t qavs ichida t minus bir x deb yozadigan bo'lsam mana bu t minus bir x bizga aynan a minus bir x ga teng ya'ni a ning teskarisi ko'paytirilgan x vektorga mana yani bu yerda yozib olaman demak a minus bir x vektorga teng bo'lyapti aynan mana shu ifodamiz lekin t yordamida bizda mana bu vektorimiz qanday vektorga o'tadi aynan a matritsa ko'paytirilgan mana bu vektorga bu boshqa tomondan teng ekan aynan birlik matritsa i n ko'paytirilgan x vektorga teng ekan mana bu ifodani esa biz aynan a ko'paytirgan mana <small> bu matritsa ko'rinishida ya'ni mana bunday ko'rinishda yoza olar edik a matritsa ko'paytirilgan a minus birning x vektoriga ko'paytmasi barobar aynan birlik matritsa x vektoriga ko'paytmasi ko'rinishda aniqlanar ekan bu ixtiyoriy x vektor uchun bajarilishi kerak bu tenglik mana bu yerda yuqoridagi tenglikimiz ixtiyoriy x uchun bajarilishi kerak edi demak bizda aynan mana bu matritsa va mana bu matritsalar bir biriga teng bo'lishi kerak demak bundan keltirib chiqaramizki a a minus birga ko'paytmasi ya'ni mana bu matritsa uning teskari matritsasiga ko'paytmasi teng bo'lar ekan birlik matritsaga aynan n ga n o'lchamdagi kvadrat matritsaga boshqa tomondan mana bu kompozitsiyaning teskarisi ham o'rinli edi ya'ni t minus bir kompozitsiya t ning x vektorga ta'siri ixtiyoriy x vektorga bu yana i ga teng bo'ladi i rn xga va bu yana i n x ga teng mana bu t ximiz bizda a ga o'tadigan bo'lsa mana bu ifodamiz bizda a x bo'ladigan bo'lsa t minus bir yordamida a minus bir ga o'tadi bu yana i n xga teng bo'lishi kerak endi e'tibor qiling mana bu ifoda demak birlik matritsaga teng bo'lishi kerak ekan ya'ni a minus bir aning ko'paytmasi ham yana birlik matritsaga ko'rib turganingizdek bizda a matritsa teskarilanuvchi bo'ladigan bo'lsa ya'ni teskari matritsa mavjud bo'ladigan bo'lsa u holda bizda ularning tartibi muhim emas ekan birinchi a ni a minus birga ko'paytirsak ham a minus birni a ga ko'paytirsak ham aynan birlik matritsamiz ya'ni ikkalasi ham bir xil matritsalar hosil bo'lar ekan lekin like, umuman olganda ixtiyoriy matritsa uchun bizda kommutativlik sharti bajarilmas edi ya'ni a b ko'paytma b a ko'paytmaga teng bo'lmas edi har qanday matritsalar uchun lekin a matritsamiz teskarilanuvchi teskari matritsa mavjud bo'ladigan bo'lsa ularning kommutativlik sharti bajarilakan va ba, ikkalasining ko'paytmasi har doim birlik matritsaga teng bo'lar ekan kelgusi darsimizda biz aynan mana shu a minus bir matritsani no, qanday qilib topish mumkinligini ko'ramiz